O'zbekiston Respublikasi Markaziy saylov komissiyasi raisi, saylov tizimlari xalqaro jamg'armasining Yevropa va Yevrosiyo bo'yicha dasturlari mutaxassislari bilan uchrashdi. Uchrashuvda Markaziy saylov komissiyasi rahbari mutaxassislarni mamlakatda fuqarolarning saylov huquqlarini ta'minlash borasida amalga oshirilayotgan islohotlar bilan tanishtirdi. Shuningdek, yig'ilishda O'zbekiston uchun muhim siyosiy jarayonga qay darajada tayyorgarlik ko'rilayotgani haqida ham aytib o'tildi. Fuqarolarning saylovlarda erkin va adolatli ishtirok etish huquqini ta'minlashda xalqaro tajribaning o'rni hamda bu borada saylov tizimini mustahkamlash, mahalliy resurslarning salmog'ini kengaytirish haqida ta'kidlandi. Uchrashuv davomida tomonlar saylov tizimlari xalqaro jamg'armasining Markaziy saylov komissiyasi bilan hamkorligi va uni yanada rivojlantirish yo'llarini ham muhokama qilindi. Xalqaro saylov tizimlari jamg'armasidan 2 nafar vakil O'zbekistondamiz. Biz yurtingizga saylov tizimini qo'llab-quvvatlash uchun keldik. Aynan mazkur siyosiy jarayonni kuzatib, unga nisbatan rasmiy hisobot berish uchun emas, balki keyinchalik davom etadigan hamkorlik uchun yo'nalishlarni ko'rib chiqish maqsadida shu yerdamiz. Qisqacha aytganda, bu saylovlarni kuzatgan holda keyingi 2024-yilda bo'lib o'tadigan parlament saylovlarigacha O'zbekistonda saylovlarning ochiqligi, inklyuzivligi, shuningdek unda saylovchilarning to'liq ishtirokini ta'minlash borasida hamkorlik ishlarini olib boramiz. Uchrashuv yakunida tomonlar tizimli aloqalarni rivojlantirish borasida kelishib olishdi.